Bolajonlar, Beshariq tumani axborot kutubxona markazining sehrli ertaklar maskaniga xush kelibsiz. Sizlarga kutubxonamizdagi eng qiziqarli ertaklarni taqdim etishni lozim deb topdik. Ertak tinglashga tayyormisiz? Bugun men sizlarga chiroyli uyut ertagini o'qib bermoqchiman. Unda boshladik. Bir bor ekan, bir yo'q ekan. Keng darada bir uycha bor ekan. Uning oldidan o'tib ketayotgan sichqon: "Uycha, uycha, chiroylisan buncha. Bu uychada kim yashaydi?" deb so'radi. Hech kim javob bermagach, sichqon uychaga kirib yashay boshladi. Yugurib ketayotgan quyon uychani ko'rib so'radi: "Uycha, uycha, bu chiroyli uychada kim yashaydi?" "Men chaqqon sichqoncha. O'zing kimsan?" "Men sharpon quloqman." Quyon uychaga sakrab kirdi va ikkalalari birga yashay boshlashdi. Tulkoy, tulkoy kelib derazani chertib so'radi: "Uycha, uycha, chiroylisan buncha. Bu uychada kim yashaydi?" "Men chaqqon sichqoncha. Men sharpon quloqman. O'zing kimsan?" "Men tulki, tulki oy." Tulki oy ham uychaga joylashdi. Bo'ri, hayvonlarning zo'ri yugurib keldi. "Uycha, uycha, chiroylisan buncha. Bu uychada kim yashaydi?" deb so'radi. "Men chaqqon sichqoncha. Men sharpon quloq. Men tulki, tulki oyman. O'zing kimsan?" "Men bo'ri, hayvonlarning zo'riman." Bo'ri uychaga kirdi va to'rt ovlon yashay boshlashdi. Uycha oldidan o'ta turib ayiq bo'kirib dedi: "Uycha, uycha, chiroylisan buncha. Bu uychada kim yashaydi?" "Men chaqqon sichqoncha. Men sharpon quloq. Men tulki, tulki oy. Men bo'ri, hayvonlarning zo'riman. O'zing kimsan?" "Men maymoq voyman." deb uychaga kirmoqchi bo'ldi ayiq. Urinib-urinib hech ichkariga kira olmadi va dedi: "Men yaxshisi tomda yashaganim ma'qul. Sen bizlarni ezib qo'yasan-ku." "Yo'q, men ezmayman. Unda chiqa qol." Ayiq tomga chiqib, "Endi o'tiraman" deganda qars etib uycha buzilib ketdi. Hammalari to'rt tomonga qochib qolishdi. Shu bilan ertagimiz o'z nihoyasiga yetdi. Ertagim sizlarga yoqdimi? Yoqqan bo'lsa, yana qanday ertaklar tinglashni xohlaysiz? Kommentariyada o'z izohlaringizni qoldiring va kutubxonamizga tashrif buyuring.